Oka, nima meni bunaqa joylarga olib keldingiz o'zi? O'tkazaman, manga shart berding. Hop. Bitta limon yedirivording. Hop, Endi hop. man ham senga shart berishim kerakmi? Qanaqa shart? Deydi, nima qilamiz? Qanaqa shart? Shartni zo'ri bor. Hop. Videoni ko'rib turibsiz, aytaman. Qara, hele, mana shu Hop. mashina, Hop. shuni min berishing kerak. Oka, men yengil mashina minganman, bunaqasini minib ko'rmaganman. Oson. Endi ну, qarani, challenge degan, shart degani bir odam miyasiga sig'adiganroq shart bering-da. Buni ma'nosi nima bilasan? Nima Sen ma'no? buni buzadigan yoki shu joydan qulatib yuboradigan bo'lsan, 300 ming dollar to'lashimiz kerak. Bo'ldi. Minasan? Men emas, siz to'laysiz, to'g'rimi? Yo sen minasan, hal qilamiz. Men bir joy. Давай, chiq. Hop. Qani, oka, nima bo'lib endi bu yerda? Quis faixa mamar minha piroca que eu posto no TikTok. Quer ficar famosa, quer ganhar e Oka, bu вообще o'yinchoq ekan. Birinchi sinf ukaman bor-ku, buni minaverar ekan. Bor-ku, mashina minishni bilgan, vellik minishni bilgan odam ham minaverar ekan. Ishda. Yo, lekin men qiynalgandim minganda. Gaz tormoz ekan. O, zavod qilib olsangiz bo'ladi. Oka, menga shart berdingiz-ku o'zi. Aha. Issig'i kunida mashina olib O, keldingiz. Issiq. Endi men sizga ham жесткий shartim bor. Qanaqa? Mersingiz bor, a, oka? O'sha mersingiz, oka, mana shu dommi tomida bo'lsin, men bilmayman, sizga shart. Qanaqa qilasiz, uni o'zingiz bilasiz. Menga вообще qiziqtirmaydi. Bo'ldi. Qila olasizmi? Qilaman. O'zingizdan keladi? Qilaman, действо. Bo'ldi.